Bir nima uyisi hozir shekilli. Yo'q aka, voy, xabaringizni olay deb telefon qildim aka, mumkin emasmi? Xorazm, Qo'shko'pir. Qo'shko'pir. Mashinangiz bormidi aka? Borini sotib yubordim, niyat qilib tashladim, bitta mashina bo'laylik deb Allohimga. Gentra mashinasi nasib qildi sizga, muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat, kattakon rahmat, rahmat. Katta rahmat. Aytsin. Nechanchi turda o'tiradik? Ko'rib bering. 3 edi. 3 bilan bilaman, 3. Assalomu alaykum. Biza Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani Ashoqqal'a mahallasindanmiz. Shu Sherzod Chesni o'yinida xo'jayinim Qozog'istonda turib, bilet olib, mana Gentra mashinali bo'ldik. Mana oldimizda o'tirib, olib kelib berdilar. Bu o'yinni ishtirokchilarini omad, Sherzodjonni ishlarini omad, rivojlanaversin o'yinlari. Haqqoniy o'yin ekan. O'ynanglar, yutinglar. Rahmat, yana inimiz mashina ustida ekan. Rost ekan, utib oldi inim. Tabriklayman inimni. Sherzod Chesnidan ham ishlaridan omad. Rahmat. Sherzod Chesni Sherzod zo'r Chesni ikkita. Zo'r! Zo'r! Zo'r, rahmat.